Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Dohua tahlili hamda sizlar bilan Extraim. Bugungi videorolikda Donghua nima degan savolga javob beramiz. Boshladik. Donghua bu Xitoyda yaratilgan animatsion asarlar uchun ishlatiladigan atama bo'lib, u mazmunan va usluban yapon animelaridan farq qiladi. Donghua Xitoy madaniyati, falsafasi, tarixiy qarashlari va milliy mifologiyasiga chuqur bog'langan holda rivojlangan. So'nggi yillarda Donghua nafaqat Xitoyda, balki butun dunyoda mashhurlikka erishib, global animatsiya bozorida o'z o'rnini topdi. Donghualarning asosiy janri asosan o'lmaslikka intilish, ruhiy rivojlanish, kultivatsiya, Dao falsafasi, sehrli janglar tasvirlanadi. Masalan, jangovar qit'a yoki ruhlar zamini, osmondagi janglar, mukammal dunyo, zulmatdagi yulduz yoki taxt muhri kabi do'xualar shu yo'nalishga mansub hisoblanadi. Do'xualarning yana bir muhim jihati u ko'pincha web novellalar, manhua, Xitoy komikslari va klassik adabiyot asarlariga asoslanadi. Shu sababli syujetlar ko'pincha juda chuqur, uzun va murakkab bo'ladi. Qahramonlar bosqichma-bosqich kuchayib boradi. Ularning ichki dunyosi, tanlovlari, qurbonliklari batafsil yoritiladi. Bu esa tomoshabinni o'ziga mahliyo qiladi. Vizual tomondan esa Donghualar zamonaviy, juda yuqori darajada ishlab chiqarilgan. Uchida Donghualarda harakatlar silliq, jang sahnalari dinamik va effektlarga boy bo'ladi. Ba'zi Donghualar esa 2D uslubni saqlab qolgan holda an'anaviy Xitoy san'ati elementlarini zamonaviy dizayn bilan uyg'unlashtiradi. Musiqa ham alohida ahamiyatga ega bo'lib, ko'pincha milliy cholg'ular va epik orkestr ohanglari ishlatiladi. Bugungi kunda Dohua platformalari ham faol rivojlanmoqda. Tencent Video, Bilibili, Yoku kabi platformalar yuzlab Donghualarni muntazam ravishda chiqaradi. Ayrim loyihalar bir necha mavsumdan iborat bo'lib, yuzlab seriyalarni o'z ichiga oladi. Bu esa Donghuani qisqa muddatli ko'ngilochar mahsulot emas, balki uzoq davom etuvchi epik hikoya sifatida shakllantiradi. Donghua va Xitoy mafkurasi. Donghualarda ko'pincha daoizm, buddizm va konfutsiychilik g'oyalari aks etadi. Qahramonning ichki muvozanati, karmasi, sabr-toqati va o'zini yengishi asosiy mavzulardan biri bo'ladi. Bu jihat Donghuani ko'p hollarda falsafiy jihatdan chuqurroq qiladi. Kultivatsiya tizimlari yoki darajalari. Donghualarda eng mashhur element kuch darajalari tizimi. Masalan, tana chiniqtirish bosqichi, ruhiy energiya yig'ish, yadro shakllantirishi, ruhiy dengiz, o'lmaslik bosqichlari. Bu tizim har bir asarda tubdan farq qiladi. Ammo asosiy mantiq bir xil: mehnat, xavf, sinovlar va bular orqali kuchli bo'lish. Qahramonlarning tanlanishi. Donghuada ko'p uchraydigan qahramon turlari kamsitilgan daholar, masalan, kuchi yo'qotgan yoki yashirin iste'dodga ega bo'lganlar, qayta tug'ilgan qahramonlar, sovuq ammo adolatli ustozlar, klanlar va sektalar rahbarlari. Bu o'xshashliklar tomoshabinlarga tanish holat bo'lgani uchun ham o'ziga tez bog'lab oladi. Klanlar, sektalar va imperiyalar masalasiga kelsak, Donghualarda jamiyat tuzilmasi biroz murakkab tuzilgan. Klanlar qon orqali bog'langan qarindosh urug' yoki oilalar. Sektalar esa bilim va kuchni o'rgatuvchi tashkilotlar hisoblanadi. Imperiyalar esa siyosiy kuchni markazlari, ular o'rtasidagi ziddiyatlar esa syujetning asosiy qismi hisoblanadi. Donghualarning asosiy mavzusi haqida gaplashib oldik. Endi uning texnologik taraqqiyotiga kelsak, so'nggi yillarda realistik yuz mimikasi, fizik va ovoz effektlar yuqori darajaga chiqdi. Shu sababli yangi Donghualar sifati keskin ortdi. Donghualardagi senzura va yosh cheklovlari masalasiga kelsak, Xitoyda Donghualar qat'iy tekshiruvdan o'tadi. Haddan tashqari zo'ravonlik, siyosiy ramzlar, axloqiy me'yorga zid sahnalar qat'iyan taqiqlanadi. Shu sababli ko'plab sahnalar yumshatiladi yoki o'zgartiriladi. Keyingi masalada esa Donghua va animening farqlarini keltirib chiqaramiz. Animelar asosan 2D yo'nalishga asoslangan va Donghuaga qaraganda ancha qisqaroq va tushunarliroq.
Maktab, shounen yoki boshqa janrlardagi animelar Xitoy madaniyatidan biroz farq qiladi va Yaponiya madaniyatini o'z ichiga oladi. Donghua esa asosiy 3D grafika asosida yaratiladi. Uzun syujet, kultivatsiya darajalari va Xitoy falsafasi animedan butkul farq qiladi. Shu sababli Donghua va anime olami bir-biridan tubdan farq qiladi va umuman bir-biriga zid keladi. Shunday qilib, ikkalasi o'rtasidagi farq yer bilan osmonchalik hisoblanadi. Bularning farqini sanasak, ertalabdan kechgacha ham tugamaydi. Shu uchun video qisqa qilamiz va kommentariyada farqlarni yozib qoldirishingizni so'raymiz. Donghualarning xalqaro ommalashuviga kelsak, Donghua hozirgi kunda rus, ingliz, ispan va arab tillarida va o'zbek tilida ham tarjima qilinmoqda. Fan subguruhlar va rasmiy platformalar soni ortmoqda. Hattoki biz yoshlikda miriqib ko'rgan G'arbga sayohat multseriali ham aslida Donghua hisoblanadi. Xulosa qilib aytganda, Donghua bu shunchaki xitoycha anime emas, u o'ziga xos madaniyat, falsafa, estetik qarash va hikoya qilish uslubiga ega mustaqil animatsiya maktabidir. Kelajakda Donghua yanada rivojlanib, xalqaro auditoriya orasida anime bilan teng raqobat qila oladigan darajaga yetib kelmoqda. Yana bir necha yil ichida anime bilan teng raqobat qila oladigan darajaga ham yetishi kutilmoqda. Sizlar bilan Donghua tahlili kanali va Uz Extreme. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Fikringizni kommentariyada yozib qolish esdan chiqmasin va keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.